Kerak. Plastik kartangizning raqamini bering, sizga kod boradi deyotganlar bormi? Va ma'lum bayramlarda davlat sizga pul ajratyapti, prezident beryapti bu pulni deb sizni aldaydiganlar bor afsuski oramizda. O'tgan yili Toshkent shahrining o'zida onlayn jinoyatlar bilan bog'liq 4332 ta holat yuz bergani gapimiz isboti. Qanaqa amalga oshiriladi? O'sha havola orqali kiriladi. Kartochkamizni, buni raqamini, amal qilish muddatini kirgizganimizdan keyin firibgarda do'stu paydo bo'ladi shu plastik kartochkani boshqarishga. O'zini plastik kartochkasiga o'tkazib olish holatlari ham uchrab turibdi. Kiber jinoyatlar sodir etilgan so'nggi 5 yillik statistikaga qaraydigan bo'lsak, 2018-yilda Toshkent shahri bo'yicha 62 ta holat aniqlangan bo'lsa, 2019-yilda 85 ta, 2020-yilda 106 ta. So'nggi 2 yilda esa e'tibor bering, 6613 ta onlayn firibgarlik holati qayd etilgan. Bilsangiz agar pul o'tkazmalarni amalga oshirsak, tasdiqlash uchun 4 ta raqamli kod keladi. Qarasiz hech kimga ma'lum qilmang degan yozuv bilan ham yozib qo'yadi. Boshqa odamlarga berib yuboramiz. Buning asosiy sababi bir tomonda fuqarolarimiz o'rtasida bunday turdagi jinoyatlarga qarshi immunitetning yo'qligi. Immunitetning yetishmasligi sababmi yoki oson pul topishni istaydiganlar ko'payyaptimi? 1 yanvardan 25 fevralgacha bo'lgan vaqt oralig'ida respublikamizda yana 600 tadan ortiq birovlarning puliga ijtimoiy tarmoqlar orqali ko'z olaytirish holatlari kuzatildi. Plastik kartochkalarimizga sodda bo'lgan parollarni qo'ymasdik. Sizga pul taklif qilishdi, sizga meros qoldirishdi, kam foizli kredit, 3%, 1% degan aldovlarga uchmasliklarini so'rardim. 3 yilda axborot texnologiyalari bilan bog'liq qariyb 8 mingga yaqin jinoyatlar aniqlanganini ko'rib, odamlarning o'zi ham hushyorlikni oshirishi va ijtimoiy tarmoqlar orqali tarqalayotgan har xil xabarlarga ishonishdan avval tekshirib ko'rish haqida ham o'ylashi kerak. Umidbek Sulaymonov, Asilbek Olimov, Markaziy studiya uchun maxsus.